uzr so'rab savol beraman ustoz. Bir ma'lumotga duch keldim va ko'p duch keldim. Men bu hozirgi Quddus Isroilda, Izroilda u yerga kirgan har bir fuqaro kim bo'lishidan qat'iy nazar eshitdim. Bu fuqarolarga Saudiya o'z eshiklarini yopadi deb eshitdim. Musulmon bo'ladimi boshqa aynan musulmonlarga o'sha haj umra ziyoratlariga borish uchun Saudiya eshiklarini yopadi deb eshitdimda. Bu albatta siyosiy hozirgi holat. Bu holat nedan kelib chiqdi? O'sha agar Saudiya eshigini yopyapti, Saudiya eshigini yopishiga ozgina hayron qoldim. Agar bu rostdan haq bo'lsa avvalo. O'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida ham keladi-ku. Uchta joyni ziyorat qilishga nima ruxsat berganlar? O'sha Masjidul Nabaviyni, Masjidul Haromni va Quddusni ziyorat qilinglar deganlar. Quddusni ziyoratiga borgan musulmon, misol uchun, bir umraga bora olmasligi mumkin deb eshitdim-da. Shu masalani bir ochiqlab berishingizni so'ramoqchi edim, keyin yuqoridagi epitetlarni fikri. Xo'p. Ya'ni ikkinchi savolingizda Izroilga musulmonlarni kirgizmaslik to'g'risidagi savollar nima sababini so'rayapti, to'g'rimi? Ha, buni so'rayapman. Va Isroilga borgan musulmonlarga Saudiya o'z eshiklarini yopadi deb eshitdim. Isroilga borgan musulmon haj umra safariga bora olmaydi deb eshitdim. Mumkin emas, yopilarkan. Isroil mavzusi. Xo'p. Isroilda Isroil o'zi butun dunyoda tan olingan davlat emas. Ba'zi davlatlar tomonidan uni davlat sifatida tan olinadi. Qolgan aksariyat davlatlar Isroilni bosqinchi jamoat deb e'tirof qiladi. Falastinni bosib olib, yerlarini o'zlashtirib, asta-asta Quddusni ham o'zlashtirish harakati bor. Quddus barcha dinlarning markazi. Quddus payg'ambar alayhissalotu vasallamdan oldin to Ibrohim alayhissalotu vasallamgacha bo'lgan payg'ambarlarning deyarli barchasining markazi. Quddusda deyarli barcha payg'ambarlar qo'nim topgan Masjidul Aqso. Masjidul Aqso deganda odamlarning ko'pi o'sha Hazrati Umar radhiyallohu anhu Ka'bai Muazzama tarafdagi masjidni tushunadi. Ha, Masjidul Aqso bir ma'noda shu, lekin Baytul Maqdis deganda juda katta joy tushuniladi. 200 ga yaqin o'tda ma'bad bor. 200 ga yaqin nasroniylarning ham, yahudiylarning ham muqaddas dargohlari bor. Sulaymon alayhi salatu va salomning taxtlari bor. Uning ostida hozir bir qancha urunishlar, harakatlar bor. O'sha joyni egallash, Quddusni poytaxt deb e'lon qilish harakatlari, Tramp bir qancha harakatlarni amalga oshirdi. Ko'pchilik ovoz bermadi. Urunishlari zoyi ketdi. Inshaalloh bundan keyin ham zoyi ketadi ularni. Ana shu siyosiy urunishlar bor. Saudiya Izroil bilan bo'lgan eskitdan qadimdan bo'lgan qattiq o'zaro kelishmovchiliklarda odatda o'sha 1950-chi yoki 70-chi yillar oraligi shu oralarda adashmayotgan bo'lsam Faysal Saud oilasiga qirol bo'lib o'tirgan edi. O'sha paytlarda u juda qattiq ko'p ishlarni qilgan. O'sha davrlarda Izroilga borgan odamni hajga kiritmaslik ya'ni harakatlari bo'lgan. Lekin Faysal suiqasdga uchragan, o'ldirishgan uni. Boshqa ishlarda ham u ularga bo'ysunmasdan taqvodor, ibodatli, yaxshi odam bo'lgan u. Keyingilarning deyarli barchasi ular bilan juda opo-chapo bo'lib ketdi. Hozir u gaplar yo'q. Hozir o'sha qoshiqchi masalasida Turkiyada qoshiqchini Saudiya elchixonasida yo'q qilib yuborishdi. Yo'q. Tak tugi bilan, izi bilan yo'q. Shuni yo'q qilib yuborishgandan keyin Turkiya bilan ular o'rtasida qattiq ya'ni problema chiqdi, muammo. O'sha muammolarda Shahzoda Salmonni himoya qilib Izroilni bosh ya'ni ministri, premier ministri chiqdi. Himoya qilib chiqdi.
Bular ortasında hazır mahfi ko'p narsalar bor. Dubay İsrail bilan o'rtoqmiz dedi. Xullas, bunga o'xshagan ishlar ko'p. Bizni musulmonlarni Quddusdan to'sishga harakat kuchliroq hozir. Lekin Quddusga borib, Izroilga borib, Saudiyaga kelgan odamlarni to'sish yo'q. Men o'zim 2003-yilda bir 5-6 ta o'rtog'im bilan umraga borganmiz. O'shanda bitta o'rtog'im Quddusga borib kelgan ekan, pasportiga Izroilning pechati bosilgan edi. O'sha qo'rqib uni yopishtirib o'tib ketaman dedi, lekin yo'lda bari ochishdi, o'sha yopishtirgan joyini, chunki varag'i ma'lum-ku pasport. Ko'rishdi, indashkani yo'q kirgizib olishdi. Umra qilib keldik o'sha paytlar. Siyosiy urinishlar, Alloh taolo Falastindagi musulmonlarga najot bersin. Zolimlarga o'zi Alloh taolo kifoya qilsin. Ularni qilayotgan ishlariga zafar bermasin. Islom ummatining birdamligiga Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Birodarlar